Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka opa singillar. Buni qarang, qancha выбор keldi. Naq 400 ta. Xo'sh. Abayalarimiz keldi. Abaya hozir sezon abaya. Mana serilari. Serilarni вообще чёткий ranchalari, eng ходовой mana shu hozir и mana bu. Bu yoqqa yana yangiliklari. Bu yoqqa yana yangiliklari. Oh, mana bundan ham keldi. Buni Leoni keldi. Buni shifoni kelganda, shifonni ham yaxshi sotdik, Leoni ham keldi mana. Mana bu yana yangicha gulidan mana. Mana bu ham zo'r, zo'r ekan gulchisi. Xo'sh. Hurmatli mijozlar, mana bunisi ham zo'r. Mana. Buni qarang, qanaqa вообще сочный ramchalar. Yana hozirgi mana bu trendda, mana bu shifonchamiz hozir trendda, yaxshi sotilyapti, ulgurmayapmiz yetkazib berishga. Yangisi erta ishni boshlasak, erta уже tugaydi bu. Mana shifonchasini shamolga qarang, qanday kelyapti. Hozirgi ob havoga zo'r variantchalar. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da, bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi.